Jahon tarixida o'chmas iz qoldirgan betakror siymolardan biri Zahiriddin Muhammad Bobur buyuk shoir, qomusiy olim, davlat arbobi va mohir sarkarda sifatida butun dunyoda ma'lum va mashhurdir. Uning beqiyos ilmiy ijodiy merosi nafaqat milliy madaniyatimiz va xalqimiz adabiy estetik tafakkurining shakllanishida, balki jahon adabiyoti, ilm fani hamda davlatchiligi tarixida alohida o'ringa ega. Shu bois shoir tug'ilgan kun 14-fevral sanasi har yili mamlakatimiz bo'ylab adabiyot va ilm ma'rifat bayrami sifatida keng nishonlanadi. Ayniqsa, ta'lim dargohlarida badiiy kechalar, tanlovlar, uchrashuvlar o'tkaziladi. Olmaliq shahrida joylashgan 11-chi umumta'lim maktabda ham Zahiriddin Muhammad Bobur tavalludining 540 yilligi munosib qarshi olindi. Sana munosabati bilan Boburni anglash mavzusida maktablar aro bellashuv tashkil etildi. Unda 1-chi, 2-chi, 3-chi va 11-chi umumta'lim maktablarining yuqori sinf o'quvchilari qatnashdi. Tanlovning 1-chi shartida o'g'il-qizlarimiz o'zlarining guruh nomi va shiorlari hamda ishtirokchilar ro'yxati bilan tanishtirdilar. E'tiborlisi, ular bu shartga kreativ yondashishgan. Bahrubay charti jamoa sardorlarining mas'uliyatini yanada oshirdi, chunki ular Bobur ijodiga mansub she'rlarni yod olishlari talab etildi. Ular ichidan 11-chi maktab o'quvchisi Maftuna Malikova eng ko'p ruboiy va g'azallarni ifoda etdi. Bu xasta beoblig'im, bu ikkalasi agarchi bor muhlik bo'lsa, lik o'ltiradi tomg'acha beqoplig'im. Bobur ijodida ishq, muhabbat, sevgi, sadoqat, visol va hijron mavzulari salmoqli o'rin tutadi. Tanlovning 3-chi shartida ishtirokchilar mazkur yo'nalishlarda sahna ko'rinishlarini tayyorlashgan. Bu esa barchaga birdek manzur kelgan ko'rinadi. Qarsaklar sadosi uzilmadi. Bellashuvning oxirgi shartida o'quvchilarning bilim darajasi tekshirildi. Har bir jamoaga Pirimqul Qodirovning Yulduzli tunlar romanidan 12 tadan savol berildi. Ahvol so'zining ma'nosi. Do'st yo'q. Bobur qayerda vafot etadi? Agrada. Boburning nechta she'riy divani tuzilgan? Ikkita. Yulduzli tunlar qanday mavzudagi asar? Tarixiy. Natijalarga ko'ra faxrli 1-chi o'ringa 11-chi umumta'lim maktabining Humo jamoasi loyiq ko'rildi. Shu kunning o'zida 8 insonli bolalar musiqa va san'at maktabida Zahiriddin Muhammad Bobur tavalludi munosabati bilan konsert dasturi bo'lib o'tdi. Tadbir shahar madaniyat bo'limi hamda musiqa va 9 insonli umumta'lim maktabi o'quvchilari tomonidan tashkil etildi. Dastur davomida Bobur hayoti va ijodiga oid ma'lumotlar, shuningdek, shoir g'azallaridan namunalar o'qildi va mumtoz qo'shiqlar ijro etildi.